1, 2, 3, 4. Assalomu alaykum, UZB Truckers in USA guruh a'zolari. Trak haydovchilar ko'p ishlatadigan so'zlarga bag'ishlangan video seriyamizdan davom ettiramiz. Bugun 8-chi qismiga yetib keldik. Bugungi bo'ladigan mavzuimiz shu favqulodagi holatlarda ishlatilishi mumkin bo'lgan ba'zi bir jumlalar bilan tanishamiz. Buni sababi hozir mana qish mavsumidamiz. Har xil holatlarga duch kelamiz. Xudo ko'rsatmasin, u yoki bu holatlar bo'lganda bilishimiz kerak bo'lgan shu ba'zi bir so'zlardan xabardor bo'lsak, shu bu emergency joylarga, favqulodagi holatlarga javob beradigan joylarga telefon qilganimizda yoki o'shalar bilan gaplashganimizda so'zimizni ancha muloqotimizni ancha yengil bo'ladi agar ba'zi bir shu so'zlardan xabardor bo'lsak. Demak, bugungi birinchi so'zimiz misol uchun tili o'tib o'tdi, mana shunaqa favqulodda holat bo'lib qoldi, aksident bo'lib qoldi yoki trak yo'ldan chiqib ketib qoldi. Nima qilish kerak? Buni holatlarda ko'pincha shu 911, ya'ni shu 911 ga telefon qilinadi va telefon qilganda ko'p holatlarda shu eng ko'p so'raladigan savollardan bittasi where is help needed deb boshlaydi ko'pincha holatlarda. Bu degani o'sha qayerda yordam kerak degani. Va bunga o'sha situatsiyadan kelib chiqqan holda javob beriladi. Siz mumkin I'm located at deb o'zingizni locationingizni, adresingizni, manzilingizni berishingiz mumkin. Bu degani shu mening manzilim deb manzilni beriladi. Va yoki-da agar manzilingizni bilmasangiz, I don't know my exact location address, but I can provide you with my latitude and longitude coordinates deb aytish mumkin. Bu degani nima degani? Bu o'sha to'liq yoki aniq manzilimni bilmayman, lekin sizga o'sha kenglik va uzunlik koordinatalarimni bersam bo'ladimi deb so'ragan bo'linadi bunda. Bu latitude and longitude degani nima? Bu ko'pchiligimizni xabarimiz bor, xabar yo'li. Masalan, highway o'rtasida o'tib o'tib to'xtab qoldik. Qorong'i, bilmaymiz qanaqa adres, mile marker ham bilmaymiz, boshqani ham bilmaymiz. Shunaqa holatlarda endi bir-ikkita applar bor. O'shani telefonga sketchat qilib olib, misol uchun ishlatsa bo'ladigan applar bor. Ulardan o'sha aniq почти что deyarli juda ham aniq manzilni locationni olsa bo'ladi. Agar shunaqa holatlar misol uchun bo'lsa, shu telefonni olish imkoniyati bo'lmay qolsa, misol uchun yana bitta yo'li bilan tanishamiz. Bu o'sha bizni har kuni ishlatadigan GPS dan ham olsa bo'ladi. Endi bilmayman, hamma GPSda bir xil ishlaydimi yo'qmi, lekin ko'pchilik mana shu biladigan GPSlarda, misol uchun Garminda o'sha trakizni mana birinchi rasmda ko'rsatilgan shu trak ustiga bosilganda mana bunaqa informatsiyani chiqazib beradi, mana bu tarafdagi informatsiyani chiqazib beradi. Bu yerda mana bu birinchisi north deyapti, 32 mana shu nomerli bu latitude bo'ladi. Ikkinchisi mana west deyapti. Bu yerda o'sha longitude koordinatalar mana shunaqa. Tegida misol uchun adresni ham berishi mumkin. Endi u vaziyatga qarab bir xillarida address not found deb aytadi. O'sha adres topolmasa, ili uverim bo'lmasa GPS'siz uni topolmaydi, lekin ko'p holatlarda mana shu latitude and longitude koordinatalarni beradi. Bu o'sha kenglik va uzunlik koordinatalari. Bu orqali ham misol uchun Google'dan bemalol kirgizib mashin locationni topsa bo'ladi. Endi shunaqa deb aytib ko'rsangiz bo'ladi. Endi umuman adres bermagandan ko'ra har holda bir narsani aytsangiz, ular yo'lini qilib topishga harakat qiladi siz turgan o'sha manzilni. Keyingi savol berilishi mumkin bo'lgan keyingi savol what happened deb so'rashi mumkin. Nima bo'ldi? Yoki qanday hodisa yuz berdi deb so'ragan bo'ladi.
Va bunga o'sha holatdan kelib chiqib javob beriladi. Albatta, ba'zi bir holatlarda nima deb aytish mumkin? Misol uchun, I have some injury and need help as soon as possible deb aytish mumkin. Bu degani, menda jarohat bor va imkon qadar tez yordam kerak deb javob berganingiz bo'ladi. Agar endi misol uchun bu narsa aksident bo'lgan bo'lsa, boshqa bo'lgan bo'lsa, sizda bu jarohat bo'lsa, xudo ko'rsatmasin, mana shunaqa deb aytsangiz, ular сразу o'sha ambulance, ya'ni o'sha tez yordamni sizni tarafingizga qarab yuboradi. Yokida misol uchun trakingiz yo'ldan chiqib ketib qoldi, sizga to trak kerak, misol uchun to trak topolmadingiz va o'sha 911 ga telefon qilib I need a tow truck help please deb aytishingiz mumkin. O'sha ular сразу o'sha local police stationdagi bilan bog'lanib, mana shu evakuator yordamini sizga jo'natishga harakat qiladi. Ya'ni o'sha I need a tow truck help degani shu menga evakuator yordami kerak degan bo'ladi. Yokida misol uchun yana so'rash mumkin bo'lgan savollardan bittasi when did it occur deb so'raydi. Qachon bo'ldi degani. Misol uchun, hodisa qachon yuz berdi? Agar shunda hozir 5 minut oldin yuz bergan bo'lsa, it just happened like 5 minutes ago deb javob berasiz. Bu degani 5 daqiqa oldin sodir bo'ldi deb aytgani bo'ladi. Ili o'sha vaziyatga qarab etas. Qachon bo'ldi, nima bo'lganini. Endi qo'ldan kelgancha aytishga harakat qilasiz. Ularga qancha ko'p informatsiya bersangiz, shuncha tez va akkuratni sizga yordam berishga harakat qiladi. Ularning vazifasi shu. Savollardan yana bittasi who is involved deb so'rashi mumkin. Ya'ni hodisada kim hodisa kim bilan yuz berdi yoki de kim ishtirok etmoqda degan savolni so'rashi mumkin. Agar misol uchun siz teammates bilan, co-drivers bilan bir narsa bo'lgan bo'lsa, сразу aytas, there is only me and my co-driver deb aytishingiz mumkin yoki I'm not sure who is inside deb aytishingiz mumkin. Bu qachonki there is only me and my co-worker this bu faqat men va mening hamrohim bor degani va I'm not sure who is inside deb aytas qachonki siz ko'rsangiz bu kimni trakka chiqib ketib qoldi, lag'anab ketib qoldi, xudo ko'rsatmasin. Bunaqa holatlarda o'tib ketish endi bir inson garchiligi ham to'g'ri kelmaydi. Shunaqa holatlarda iloji boricha ehtiyotingizni qilib, trakingizni chetroqqa olib, o'sha 911 ga telefon qilib xabarini berib qo'ysangiz, o'sha hodisa yuz bergan odamga ham ancha yordam tegan bo'ladi. Bu degani shu ichida kim borligidan xabarim yo'q, kim borligini bilmayman deb aytganingiz bo'ladi. I'm not sure who's inside the truck deb aytishingiz mumkin misol uchun. Ili who is inside the car ili vehicle deb aytas. O'sha o'shandan ular biladi siz ichida kim borligini nima bo'lganini bilmaysiz. Yana so'rash mumkin bo'lgan savollardan bittasi, chunki bizaga bu aloqasi bor shu trak haydovchilariga. Misol so'rash mumkin, is there any hazardous material spill deb so'rash mumkin. Misol uchun, biron bir xavfli materiallar to'kilganmi deb so'rash mumkin. Agar shu xizmat olib ketayotgan bo'lsangiz, xizmat bu yukka to'kilib ketgan bo'lsa, siz aytasiz, yes there is deb aytasiz, ha bor degani. Agar xizmat tashimaydigan bo'lsangiz, no I'm not hauling xizmat deb javob berishingiz mumkin. Bu degani yo'q, men xavfli materiallarni tashimayman deb javob berganingiz bo'ladi. Hammani hammilarni yo'linglar bexatar bo'lsin. Salomat bo'linglar.